Ukrainadagi so'nggi vaziyat. AQSh davlat kotibi Antony Blinken Kiyevga keldi. U yerda Blinken Ukraina va kelajakda Rossiya agressiyasiga duch kelishi mumkin bo'lgan boshqa 18 davlat uchun 2 milliard dollarlik harbiy mablag' ajratishini e'lon qildi. Turkiya davlat rahbari Recep Tayyip Erdoğan Samarqandda Putin bilan Ukraina g'alla eksportiga bog'liq vaziyatni muhokama qilish niyatida ekanligini aytdi. Turkiya rahbari shuningdek Putinning Ukrainadan g'alla Afrika mamlakatlariga emas, rivojlangan davlatlarga ketayotgan haqidagi fikrlarga qo'shilishini aytdi. Turkiya Rossiya g'allasini ham jahon bozorlariga yetkazilishi tarafdori. Yevropa ittifoqi bu yozda rekord miqdorda quyosh energiyasini ishlab chiqardi. Maydan avgustgacha elektr energiyasining 12% ni ishlab chiqargan. Bu o'tgan yilgidan 9% ko'p. Reytingni boshida Gollandiya, Germaniya va Ispaniya turibdi. Eng tez rivojlanayotgan quyosh energiyasi miqdori Polshada. 2018-yildan buyon mamlakat bu sohadagi quvvatini 26 barobarga oshirdi. Ukraina davlat rahbari Vladimir Zelenskiy 2023-yilda mamlakat mudofa ehtiyojlari uchun 1 million grivnadan ko'proq mablag', taxminan 27 milliard dollar ajratilishini e'lon qildi. Belarus armiyasi Ukraina bilan chegara yaqinida harbiy mashg'ulotlarni boshladi. Ular 8-sentyabrdan 14-sentyabrgacha davom etadi. Avvalroq Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi Belarus qurolli kuchlari Ukrainaning chegaradosh viloyatlari Volin, Rovno va Zhitomir viloyatlarini bosib olishi bo'yicha ish olib borishi mumkinligi haqida xabar bergan edi. Indoneziya G20 sammitida Vladimir Zelenskiy va Vladimir Putin o'rtasida muzokara o'tkazilishini istisno qilmaydi, dedi Indoneziyaning Rossiyadagi elchisi. Anqara Rossiyadan jahon bozorlariga g'alla yetkazib berish imkon qadar tezroq boshlanishini istaydi. Erdoğan hozirgi vaziyatda hududlarni referendumlarsiz qo'shib olish mantiqiy va asosli. Qrim rahbari Fransiya o'z harbiy byudjetini oshirishi, Kiyevga qurol yetkazib berishda davom etish kerak. Sobiq prezident Fransua Olland: "O'ylaymanki, biz Ukrainani imkon qadar ko'proq qurol bilan ta'minlashimiz kerak. Ya'ni biz o'z harbiy byudjetimiz uchun xarajatlarni oshirishimiz kerak. Bu katta harakat, bu qurbonlik, lekin biz buni davom ettirishimiz kerak", dedi u. Uning fikricha, Ukrainadagi voqealar rivojining ikkita ehtimoliy ssenariysi mavjud. Birinchisi, maqomning saqlanib qolishi. Rossiya armiyasi o'zi bosib olgan hududlarda qolmoqda, chunki Ukraina armiyasi ularni qaytarib ola olmaydi. Urush esa muzlatilgan mojaro maqomiga aylanib bormoqda. Bu Vladimir Putinning g'alabasi deya fikr bildirdi u. AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austinning ta'kidlashicha, Jo Biden Ukrainaga 675 million dollarlik harbiy yordam paketini ma'qullagan. AQSh mudofaa vazirligi Ukrainaga GPS orqali boshqariladigan Excalibur artilleriya snaryadlarini yashirincha yetkazib bergan, deya xabar berdi Bloomberg nashri. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, Excalibur snaryadlari 155 mm gaubitsalarda qo'llash mumkin va dushman nishonlarini aniqroq urish imkonini beradi. Ularning masofasi taxminan 40 km. Har bir bunday raketa taxminan 100 ming AQSh dollari turadi. Rossiya oziq-ovqat va o'g'itlari tashqi bozorlarga chiqishi kerak, dedi Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining siyosiy masalalar bo'yicha o'rinbosari. Eron dronlari Bayraktardan kuchliroq. Ukraina harbiy havo kuchlarining da'vo qilishicha, Eron tomonidan Rossiyaga yetkazib berilgan dronlar Ukraina qurolli kuchlarida xizmat qilayotgan Turkiyaning Bayraktar dronlaridan ko'ra ko'proq qurol olib yurishi mumkin. Ukraina 2022-yil oxirigacha Xersonni o'z nazoratiga qaytarishga intilmoqda. Ukraina qurolli kuchlari, qo'mondonlik punktlari, o'q-dorilar omborlari va yonilg'i zaxirasi o'qqa tutilganidan so'ng keng ko'lamli piyoda hujumlarni amalga oshirdi. Qo'shma Shtatlar Ukraina armiyasi Dneprning 10 qirg'og'ida Rossiya qo'shinlari guruhlarini o'rab olish uchun ta'minot liniyalarini yo'q qilishda ma'lum muvaffaqiyatlarga erishganini tasdiqladi. Rigada namoyishchilar maktablarda rus tilining bekor qilinishiga qarshi chiqdi. Pentagon Rossiya harbiy kemalarini cho'ktirgan ukrainalik raketachilarni AQSh tayyorlagan. Vengriya bosh vaziri Orban: "Rossiyaga qarshi 11 mingta sanksiya kiritildi.
ular omadsizlikka uchradi. Buning natijasida esa inflyatsiya va energiya taqchilligi Yevropani tiz cho'ktirishi mumkin. Qirolicha Yelizaveta II 96 yoshida Balmoral qasrida vafot etdi. Guardian xabar bermoqda. Qirollik xonadonining barcha a'zolari Shotlandiyaga yig'ilmoqda. Amerikaga ko'chib ketgan shahzoda Garri va uning rafiqasi Megan ham yo'lga tushgan. Valiyat shahzoda Charles rafiqasi bilan Shotlandiyaga yo'l oldi. Qirolicha so'nggi vaqtlarda Balmoraldagi qarorgohda edi. U 2 kun oldin ilk bor yangi bosh vazirni Windsordan boshqa joyda tayinlashga to'g'ri kelgandi. Yangi bosh vazir Listras butun mamlakat Buckingham saroyidan tarqalgan so'nggi yangilikdan chuqur tashvishda ekanini aytdi. Butun hayolim, butun birlashgan qirollikdagi odamlarning hayoli, hazrati oliyalari va uning oilasi bilan deya Twitterda xabar qoldirdi.